Madina-i Munawvaraning yashil gavhari, yashil qubba. Ushbu yashil gumbaz so'nggi shakliga Sulton Mahmud II davrida ega bo'ldi. Gumbaz ustidagi oltin tug' esa Sulton Abdulhamid II ning tuhfasi. Ushbu yashil qubbaning shundoq ostida esa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hayotlik vaqtlarida turargohlari, vafotlaridan so'ng esa oromgohlari bo'lgan tabarruk maskan Hujrai Saodat joylashgan. Bu sharafli xona va uning atrofi bugungi kunda haram va salam deb atalgan ikki qismga ajraladi. Ichkari qismidagi eshigi ham derazasi ham bo'lmagan xonada Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom, Hazrat Abu Bakr va Hazrat Umar roziyallohu anhum dafn etilgan Hujrai Mutahhara joylashgan. Baytu Saodatni muhofaza qilish uchun Umar ibn Abdulaziz roziyallohu anhu qurdirgan devor Ka'ba-i Muazzamaga o'xshab qolmasligi uchun 5 burchak qilib qurilgandir. Bu devor hozir ham shu holatda saqlanib qolgan. Muvojaha-i sharifa Payg'ambarimiz alayhissalomga salom beriladigan joydir. Bu yerdagi Tavba eshigi ustida Usmon G'oziydan boshlab to Sulton Ahmad II gacha bo'lgan Usmonli sultonlarning ismlari bitilgan kumush lavha mavjud. Ravza-i Mutahharaning ro'parasidagi burchakda yozilgan hadis-i sharif go'zal xushxabar beradi. Uyim bilan minbarim orasida jannat bog'laridan bir bog' bor. Minbarim havzim ustidadir. Bu Hazrati Oyisha Siddiqa roziyallohu anhoning eshigidamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom Masjid-i Nabaviyga kirish chiqishlarida shu eshikdan foydalanardilar. Bu tahajjud eshigi va tahajjud mehrobi. Payg'ambarimiz alayhissalom tahajjud namozlarini shu joyda o'qirdilar. Tahajjud mehrobi so'nggi bor Sulton Abdulmajid davrida yangilangan bo'lib, 1980-yilda usti yopilib, chinni koshinlar bilan bezatilgan. Hazrati Fatima roziyallohu anhoning eshigidamiz. Hozirda kirib chiqiladigan yagona eshik. Vaqti bilan bu eshikdan kirgan farroshlar yuksak hurmat ila egilib, ijozat ey binti Rasululloh deb izn so'raydilar. Ichkariga kirishimiz bilan bizni Hazrati Fatimaning qabri qarshi oladi. Ustidagi yopinchiqqa bu Hazrati Fatimaning qabridir deb yozilgan. Hujrai Saodatning haram qismiga o'tish eshigi hurmat ma'nosida egilib kirilishi uchun ataylab kichkina qilingan. Hujrai Saodat yopinchig'i, Kisvai Saodat, 5 burchak devor ustiga to'liq yopilgandir. Bu yerga ilk yopinchiqni Harun ar-Rashidning onasi ostirgan. Yashil gumbaz Hujrai Saodatning shundoqqina ustida joylashgan. Keling, endi janub, ya'ni qibla tomon muvajjaha-i sharifa panjaralarning orqa tomoniga qarab yuramiz. Qibla tarafidagi devorda Payg'ambarimiz alayhissalomning, Hazrati Abu Bakr va Umar roziyallohu anhumoning ismlari yozilgan yopinchiq osilgan. Ravza-i Mutahhara tomonida kalima-i tavhid yozilgan yopinchiq esa Payg'ambarimiz alayhissalomning muborak boshlari tomoniga ishora qiladi. Kichik eshikdan egilgan holatda ta'zim va hurmat bilan salom qismiga o'tiladi.
Albatta Alloh va uning farishtalari nabiyga salovat aytishadi. Ey iymon keltirganlar, unga salovat aytinglar va salom yo'llanglar. Hazrati Fatima mehrobi. Hazrati Fatima roziyallohu anha shu joyda namoz o'qiganlar. Bu mehrobni Mamluklar sultoni Ashraf Qayitboy qurdirgan, Qonuniy sulton Sulaymon uni yangilatgan. Abdulhamid Xon II esa chinni koshinlar bilan bezattirgan. Ul Rasuli Mujtaba ham rahmatan lil alamin, menda madfundir deya aflokka faxr aylar zamin. Butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamga, u zotning ahli baytlari va ashablariga bitmas durud va salavatlar bo'lsin.